Mana Jassi, video qiling pochtamni deb yotuvdim. O'sha pochtangmi yo'qmi bilmayman. Shunday bo'lsa ham video qilyapmiz. Ko'ylagi rosa yarashdi. Nima? Oh my God. Jassi. O'qidim уже. Aa, qizim, 20 qayerdan topdingiz buni? Ko'rmaganman lekin men hech. Sezyapman nimaligini, sal-pal ko'rinyapti-da menga. Ha. Onajonimiz. Biz shunchaki onamizning atrofida aylanuvchi oychalarmiz. Baxtimizga sog' bo'ling, ona. Voy, voy, oychalar 5 ta bolangiz ekan. Tushunmabman nimaligini. Bolalarim. Jasmina. Nargiz eng katta oy ekan. Rahmat qizim. Buni yoqaylik chiqarmi? Ko'rinyaptimi? A, ko'rinadimi yonsa? Ha, свет i yonadi. Anavi shu yerda qarang chiqqan blok bormi nima? Zari, qayerda blok ko'rdingizmi biror? So'raverasiz. Nima qiladi ekan buni bosadi? Anna. Xonamga qo'yaman buni. Salafanlar tushib qoldi. Hali keyin yangi uyda anaqa qilamiz, chiroyli qilib. Bunani keyin nima qiladi knopkasida? Men ham o'zimga o'zim заказ qildirib, mana shunaqa yasataman. Juda chiroyli bo'lar bu sarig'i. Har xil rang bo'lar ekan. Biz shunchaki onamizning atrofida aylanuvchi oychalarmiz. Baxtingizga sog' bo'ling. Qizim, rahmat. Zo'r narsa ekan. Nima qilib bu yopishtiradigan joyi bormi? Ha, mana teshigi bor ekan, ikkita teshikchasi bor ekan.